بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تشكر ماما. بسم الله الرحمن الرحيم. من ماما نوا أوبيل ياشم 35 تا قرغزستان دان كيلدن. فيروسني هيباتيت ب د ديگر سيروزي بلان كيلگن. بو يرگه كيلگن كيلگنگه قدر Bishkekda professorga, oliy darajali mutaxassislarga ko'rindim. Bolnitsalarda yotib davolandim, lekin foyda ko'rmadim. Vrachlar bu dardni davosi yo'qligini va doimo ravishda dori ichib yurishimni aytishdi. Invalidlik guruhpasiga chiqdim. Juda ham tushkun ahvolda qoldim. Allohga beadad shukrlar bo'lsinki, internetdan Hasanboy domlaning ma'ruzalarini o'qib qoldim, eshitib. Domlaning dardni Alloh beradi, shifoni ham Alloh beradi. Kim shifoti yo'q desa, gunohkor bo'ladi degan so'zlari ko'nglimga taskin berdi. Ming dard muolajasini boshladim. Bu yerga kelganimda ahvolim og'ir edi. Ranglarim sarg'aygan, qornim va oyoqlarim shishgan edi. Asan domla jigar qoratalaqda funksional buzilish deb tashxis qo'ydi. Mana 2 oy mobaynida bu yerda farz shifo, sunnat va vojib shifolardan foydalanib davolandim. Bu darddan inshaalloh butunlay xalos bo'ldim. Barcha bemorlarni bu yerga kelib davolanib shifo topishini istayman. Hasan domladan Alloh rozi bo'lsin. Bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatdi. E'tiqodlarimizni mustahkamladi. Sizni Allohim dunyoda va islomda sobit qadam qilsin. Taqvo bilan ziynatlab, amali bilan bezab qo'ysin. Allohdan sizga oila a'zolaringizga barakali umr, barakali rizq tilayman. O'zbek eliga rahmat. Mehmon do'st, bag'ri keng xalq ekan. Juda ham havas qildim. Hammalaridan Alloh rozi bo'lsin. Telefon nomeri +996 778 46 16 71. O'zlari Bishkek yashadi, ko'rdi. Alhamdulillah, hatto bu qizimizdan bor narsani yozibdi. Kelganda ahvol holat ancha chatardi, funksional buzilish. Kelganda yotardi, qarashardi, mana Alloh rozi bo'lsa haqiqatdan sheriklari mana yordamlashib, mana chiroyli holatlarga kelib, mana bemalol bo'lindi. Biz aytamiz, salomatlik qo'rg'oni deymiz. Xuddi shu salomatlik qo'rg'onlari tiklanib, holatlar normativga tushladi. Xudo xohlasa mana javob berilyapti. Xonadonlariga qaytyapti. Endi gepatitlarni turlari ko'p bo'ladi. Mana BD deyapti. BD ham ikkiga bo'linadi. Eshitinglar, BD. BD o'zidan ya'ni ishlab chiqaradigan asos bor. Hali aytamizki, chuvalchang asfaltda bo'lmaydi. Chuvalchang o'zi yashaydigan muhitda bo'ladi. Na yerlarda bo'ladi, dor chiroy yerlarda bo'ladi. Asfaltda bo'lsa o'lib qoladi. Badani nam, xuddi shunday holatda bo'ladiganlari o'zidan ishlab chiqqan. U bizda bitta bosqichimizda yaxshi bo'lib ketmaydi. Bitta faslda tugamaydi. Bitta fasldan keyin bitta dam berib turib, ikkinchi faslda beriladi. Ikkinchi fasldan keyin Xudo xohlasa o'sha aytilgandek hozirga amiyak deb qo'yamiz dori. O'zi hozirga aytganimizda chuvachang tugur, boshqa narsa ham 40 yilgacha bo'lmaydi deb. Xuddi o'shnaqalarni nima qilinganda ikkinchi faslda u narsadan Xudo xohlasa qutulinadi. Ikkinchi ras oshib kelsa uchinchisi. Endi badani yuqqani, qon orqali yuqqani bo'ladigan bo'lsa u asfaldagi chuvachang. Xudo xohlasa u bizda bitta faslda tugaydi, bitta kelishda, bitta jarayonda tugaydi. O'shuning uchun jigar sirrozi deb nima qilingan bu bunaqa nimalar, gepatitlar, biz bularga parvo qilinmaydi. Nimaga deyilganda bizda qon tez sozalanadigan narsa. Alhamdulillah mana holatlarimiz ushlandi.
bundan tashqari yana funksional buzilishlar ham berganida bu qizimizda xudoga yashgan mana narmat yo'qolayotgan keldi, xonadoniga qaytyapti. Endi Alloh taolo nasib qilsa gepatitlarni alohida sharhlab beramiz. Endi hozir vaqtimiz. Nima? Shifosiz kasallik bo'lmaydi. Hamma dar shifosi bilan. Faqat tashxislar to'g'ri qo'yilib, tadbirlar to'g'ri qilinsa, xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Bizda holatidan, jinsidan, dinidan ham qat'iy nazar shifoni topib ketaveradi. Alhamdulillah. Shifo Alloh taoloning qo'lida. Shuning uchun kelingandan keyin ba'zi odamlar bu jinkashlarni gapi ixlos deydi. Yo'q. Bizga ixlos qilish shart emas. Ixlos qilish shart emas. Xo'sh, nimaga deyiladigan bo'lsa, Alloh taolo aytibdiki, Qur'onni shifo qildim deyapti. Mu'minlarga rahmat qildim deyapti. Ixlosli mu'minlarni haqiqiy, masalan, amal qiladigan Qur'onga, haqiqiy sadoqatli amal qiladigan, chiroyli mahkam ishlar hayotiga tatbiq qiladiganlarni jannatga kiradi. Ana ixlos. Lekin shifo qildim degani holatdan qat'iy nazar shifo. Endi mana bu qizimiz taqvodor, ibodatli, itoatli qiz, mana Alloh baxtini kamolini bersin. Kelajakda ham nihoyatda chiroyli holatlarda hayotlarini kechirsin. Xudo xohlasa inshaalloh bunday holatlar bo'lmaydi. Endi nima? Parhez masalalari bizda bor. Bizda endi bu qizimiz qo'g'irilgandan undan bundan parhez qilmaydi. Chunki ulardan qilinmaydi. Bizda parhezlar tez jigarlar qon tez o'zinishadi, normaga tushib ketaveradi. Bizdagi parhez Alloh taolo harom degan narsadan bir umrga parhez. O'sha narsalarga yaqinlashmaydi, xudo xohlasa chiroyli hayot kechiradi. Allohim ilohomin, qizimizga ham baxtini kamolini bergin, bola chaqalariga bosh qilgin, ibodatdan, itoatdan mahkam qilgin, parvardigor olam, mana bu yerda qolgan hamma bemorlarimizni ham dardlarga shifoni komil bergin. Allohim, hammalarimizni ham qalblarimizdagi shar'iy hamda dunyoviy maqsad, niyatlarimiz o'zingga ayon, xayrlilarga yetkizgin, xayrli bo'lmaganlarni to'xtatib bergin. Hammalarimizni ham ikki dunyoda azizim ekan. Rahmat. Assalomu alaykum.